Adashmang aka, tinchlikmi, nima? Senga berilgan muhlat tugadi, fil qani? Aka, jon aka, O'zbekistonda 37 mingta aholi bor. Nima, menga osilib oldingiz? Boshqa odam toping. Topasan filni. Aka, nima? Bezabakmi zotingiz nima edi? Man aka, filingizni ko'rganim yo'q. To'g'risini aytyapman, ko'rganim yo'q. Senga yana bir kun muhlat. Filni top. Kimda bor edi bu fil? Nechi pullikidan fil bilmaysizmi? Ya, keldingizmi? 11 bak aka, yaxshimisiz? Topdim aka filingizni. Ko'nglingizni behuzur qilavering. Topdim oxiri. Juda qiyin bo'ldi, ammo темный серый ko'kmidi filingiz? Topdim aka. Qani? Mana. Shumida aka, topib beraman dedim-ku. O'yinchoq-ku. O'sha o'yinchog'imidi filingiz? Sen meni asamga deyapsan? Ertaga yana kelaman. Filni topib qo'y. Nimadir o'ylab topmasam tinch qo'ymaydi-yu mani. Nima olib kelding dalaga? Bezizga kelganimiz yo'q. Xushxabar. Suyunchi berasizmi? Filingiz topildi. Qani? Mana o'zlari. Aka, men ketaveray, men qutuldim-a? Bor, ketaver. Masha. Masha. Voy! Meni film boshqa edi. Bang.